Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, men uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar. Men sizlarga hozir bitta she'r o'qib bermoqchiman, o'zim yozdim. Shu internetga qo'yilayotgan har xil postlar, videolar, videoroliklar shu millatni sharmanda qiladigan, yerga uradigan har xil shunaqa narsalar ko'payib ketdi. Alloh unaqalarga insof bersin, insof tilaymiz. Shu narsalardan ta'sirlanib bir she'r yozdim, sizga o'qib bermoqchiman. Zamon o'zgargan deymiz, o'zgarmagan zamona, qiyomat yaqinmi yo, o'zgarmoqda insona. Qilgan ishlarin ko'rib, yoqam tishlab hayrona, qani g'urur ornomus, yurak bag'rim bayrona. Joy talashib ayollar urushar bozorlarda, sehru jodu amallar yotibdi mozorlarda, qani vijdon ornomus, ko'paydi iflos ishlar, davralarda bemalol o'ynar xotin chalishlar, kuyov salom qilishdi, orsiz kuyov to'ralar, qarsak chalib turishdi, sotak kuyov jo'ralar, erkak degan ulug' nom, senga uvol bilib olgin, to'ydan keyin yigitcha atlas ishton kiyib olgin, mashhur bo'lib ketaman deb har xil piar qilishar, masxaraboz deb hamma ustidan xo'p kulishar. Ayrim ko'rolmaslar bor, qo'lda cho'p bilan yurar. O'zini ishtoni yo'q, shimi yirtiqqa kular. Har xil fitnalar qilma, internetga kirib olib, o'zim ko'rganman dema, kimdandir eshitib olib, hammaga kulgi bo'lib, ertak aytma yotib olib, har baloni gapirma, 50 gram otib olib, go'rka desa o'pishar. Shumi milliy to'ylaring? Yig'ishtirib ol o'zingni, o'g'il bola bo'llaring, ayollarni sevdirib, kuni o'tib turibdi, ko'chada kar-kar qilib, Alfons jonlar yuribdi. Tug'ilgan kun to'rt olib, yuz ko'ziga urasan, nonni uvol qilmagin, ertaga ko'r bo'lasan. Oddiy xalqni mensimay, haqorat qilib kuladi, ertasi yerga qarab, uzr so'rab turadi. Har xil videolar qo'yib, uyaltirma millatni. Odammisan, odam bo'l. Yo'qot bunday illatni. Kimga yoqdim, yoqmadim, borini yozdim faqat. Xulosa o'zingizdan, achchiq bo'lar haqiqat. Sog' bo'linglar.